Spor zal CMT. CMTga, ha, qo'llaring ko'tarishib qo'y. Reklama bo'ladi. Sport zali CMT, Al CMT zali. Bolalar bemalol kelsanglar bo'ladi. Mana trenerlar yaxshi. Bizni CMT zalimiz, Alloh o'zi rozi bo'lsin. Mana shunday trenerlar bor. Mana bu yoqda bolalar качаться qiladi. Ha, bemalol kelishinglar mumkin. Mana kuchli kuchli bolalar bor. Mana ishlashyapti. Ha. Ha. Давай, работай. Endi bolalarimiz O'shda CMT zali, mana ko'ryapsizlar. Bemalol kelinglar, kelaverasizlar. Mana 13 yashardan 70 yashargacha тренировка qilishadi bolalar. Va результат lar bolalar yaxshi. Konteynerlar bor. Ha, shtangalar достаточный. Hamma yoq yetarli. Mana bolalar bemalol ishlaydi, mana yosh bolalar. 13 yashardan 70 yasharigacha bor. Dushlarimiz ham bor. Bemalol keladi. Abonentlar juda arzon. Ertaman 9dan 9gacha ishlaydi. Mana kuchli bolalar bor, mana раздеварка lar bor, hamma yoq bor. Mana bolalar ishlashyapti. O'shunday. Mana беговой дорожка larimiz ham bor. Xohlaganingizcha yugursanglar bo'ladi. Xohlaganingizda yugursa bo'ladi. Bemalol u semirib ketgan bolalar, ozib ketgan bolalarni bemalol trenerlar, professional чемпион мир lar, trenerlar bo'ladi. Mana velosipedlar bor. Mana hamma yoq bor. Удовольствие judayam yaxshi bizda. Judayam yaxshi. Va shunday. Ha, mana shu katta zal, ko'rinishi ham katta. Bemalol mana ishlasanglar bo'ladi. Ha, mana ukalarimiz ishlaydi, mana yosh yigitlar mana ishlayapti. Va bemalol kelsanglar bo'ladi. O'shunday. Так, manzillar olsa, bunday aytgandan keyin Юго-Восток. Ha, bu yerda kelsanglar Юго-Восток ka kelasizlar. Юго-Восток da ориентир o'sha народный magazinga kelsanglar bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar.